Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yana bitta yangi kanal 123 ming obunachilari bor. Bir reklama qilib sizlarga bemalol, masalan, shu yo'nalishda kimdir ishlaydigan bo'lsa, bemalol masalan shu yo'nalishdan bir nusxa olsanglar bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, juda yaxshi kanal, 123 ming obunachilari bor ekan. Xo'p, bitta asosiy kanal muammomiz hozir bizda pul ishlash tizimlari o'chib qolgan ekan. Hozir shuni umumiy holatda sizlar bilan hal qilib beramiz. Xo'p, demak bizda hozir umumiy xato nima? Bitta pin kod kelmagan, pin kod kelmasligining sababi bitta manzillar xato kiritilgan do'stlar. Mana ko'rib turibsiz, manzillar xato bo'lgani uchun kelmagan. Hozir mana shuni to'g'rilab beraman. Mirobod tumani Ta'limarjon ko'chasi. Xo'p, 8B dom 29 xonadon. Mirobod tumani Ta'limarjon ko'chasi 8B 29 xonadon. Bu ketdi 100/5. Bu yoq Toshkent yoziladi do'stlar. Toshkent shahar, bu yoq esa Toshkent bo'ladi. Mana. Mirobod tumani, Ta'limarjon ko'chasi 8B dom 29 xonadon. Bu adsens ism. Bo'ldi, muammo yo'q. Asosiysi shu mana. Xo'p, endi betdan pin kod kelishi uchun qayta zaifga tashlanadi do'stlar. 13-iyun bu ancha bo'lib ketgan ekan, ko'rib turibsizlar. Ancha vaqt ketib qolgan. Hozir betda obnovitni bosib, o'z obnovit bo'lgan. Bu anchadan beri pul ishlamayapti ekan, qani ko'rib turibsizlar. Mana atpravit ishi ras knopkasi bosiladi. Bu yoqdan mana ketdi mana. Xudo xohlasa uzoqi 1 oyda pin kod keladi. Yordam kerak bo'lsa Telegramdan aloqa chiqib ko'rasizlar yoki telefon 99lik 791 32 32. Salomat bo'ling do'stlar.